Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Ko'pchilik "Aka, bo'sh yerlar yo'qmi? 2 sotik, 3 sotik, 4 sotik" degani uchun mana rayonni qoq markazida 6 sotiklik bo'sh yer sotilyapti. Manzil mana Davr to'yxonasi. Bu tomoni mana Evrostroy. Buyog'i mana uzun центр ga ketadigan joy. Mana shu katta bo'ylab kirib boriladi. Kirish mana shu yerda yo'li. Xo'p, o'rtoqlar, yaxshilab eshitamiz. Yerda chegarasi mana shu yerdan, mana bu betonni to'g'riligidan mana shunday ketiladi. Ho, narigi betonni to'g'risigacha. Mana shu yergacha. Bu chegarasi. Bu chegarasi narigi betonni narigi to'g'risigacha, burchakkacha. Xullas, eniga 16,2, uzunligi 37 metr, 6 sotikli mana shu joy sotilyapti срочно ga. Mana bu tomonlari o'zi sotilib bo'lgan hamma joyi. Yana ozgina joylari bor. Xullas, sotig'ini, bir sotig'ini 3,5 ming dollardan deyapti. Ikkiga bo'lib olsa ham bo'ladi. Yo'l mana bu chegarasi mana shu yerdan bo'lgandan keyin mana shunday to'g'ri ketiladi. Narigi devordan 5 metrga yo'l qo'yilgan. Yo'l o'sha tomonda bo'ladi. Mana shunday to'sib olib, o'sha mana ko'pchilik uyini qurib ko'tarib bo'lyapti. Xo'p, yana kimga qiziq bo'lsa, telefon raqami ekranlaringizda, bemalol telefon qilib savollaringizni berishlaringiz mumkin. Manzilni ko'rdilaringiz. Mana shu yerda 6 sotik joy bor. Ikkiga bo'lib ham, hozir bir ikkita klient bor, 2 sotik, 1,5 sotikdan olaman deganlar sal haligi bo'lyapti. Agar yana реальный olaman desa, ikkiga, uchga bo'lib ham sotaveradi. Bir sotig'ini 3,5 ming dollardan. Dokumentlari bor, hammasini qilib beradi 100%.